Surxondaryoning shijoatli yoshlari, sizlarni Yoshlar oyligi doirasida Yangi O'zbekistonni yoshlar quradi shiori ostida o'tkaziladigan tashabbuslar marafoni hamda yirik gala konsert dasturiga taklif etamiz. Sizlarni mashhur san'atkorlar kutmoqda. Bojalar, Shahriyor, Xotin sen bo'lding manga qopqon, farishta, shayton. Gulinur, Ko'zim o'tda yanar. Shohruxxon, Mayman tunlari ortingda. Eng hit taronalar, unutilmas shou dasturlar va ko'plab qiziqarli chiqishlar, barchasi aynan siz uchun. Tashabbuslar marafoni 12-iyun kuni soat 12:00 dan 18:00 gacha Termiz shahridagi San'at saroyi maydonida. Gala konsert dasturi soat 19:00 da viloyat hokimligi binosi yonida. Kirish mutlaqo bepul. Do'stlaringiz bilan birgalikda tashrif buyuring va ushbu unutilmas oqshomning bir qismiga aylaning. Aziz yoshlar, barchangizni kutib qolamiz.